you modding? Jack Valovia poyasi filmida. Haqqoniy hikoyat. Rollarda Vanessa Redgrave, Mia Sara. Once upon a time. Qadim qadim zamonda. Allaqaysi tomonda deb. Bolalarga bag'ishlangan sehrli ertak boshlanadi. Agar bu sehrli ertak deganimiz aslida ertak bo'lmasa-chi? Hayotda ro'y bergan voqea bo'lsa-chi? Axir sehrli ertak turi haqiqat ipidan to'qiladi-ku. Lekin bu aql bovar qilmaydigan darajadagi haqiqatdir. Ya'ni uning aks sadolari naqd yer qaridan kelar. Haqiqat shu darajada sirli va qo'rqinchliki, beixtiyor uni tarixini yoza boshlaysan. Ertak shunday tug'iladi. Ota bobolarimiz qilgan amallar ming yildan buyon o'z ajru savobini kutmoqda. Leo, Leo, qarachi bu nima? Nima bu? Ustixonga o'xshaydi. Voy bu rosa katta-ku. Bahaybat dinozavr suyaklarini topib oldik. Bittasi yo'q, dang'illama uyini, bo'sh mashinangni, qari onajoningni ham qo'shib, bir o'tirishdayoq poqqos yurishi mumkin. Ehtiyot bo'l. Issi muz borma. Narvonni olib kel. Bo'la qolinglar. Narvonni olib kelinglar. Oyoq osti qilingan qabrda ruhlar bezovta bo'lyapti. Sezyapsizmi? Uch, o'g'lim, uch. Osmonlarni uch. Yulduzlarni uch, uch o'g'lim. Uch, check, uch. Oyog'ingni qo'lga ol. Chop tezroq. Tezroq, check. Jack! Dada! Yok! Salom, sir. Yana bosim qiladingizmi? Salom bo'lsin. Tongga pochtangiz, sir. Rahmat. Qahva beraymi, tuxummi? Qahva, tuxum kerak emas. Mr. Jack Robinsonga kazino qurilishi to'xtatilgan. Doktor nima kelyapti? Endi tuxum yesak bo'ladi.
Yana tibbiy ko'rak. Oq tuz zuhurda tashkilotlari sog'lig'imga to'la ishonch hosil qilishmoqchi shoqa. Bo'lsin, seni nega yaxshi ko'rishimni bilasanmi? Yo'q, ser. O'zim ham bilmayman. O'tay buni chavuringa qo'yasiz, ser. Yuragi urib turibdi, lekin xayolingiz boshqa yoqda. Doktor, sog'lig'im yaxshi. Yaxshi, unchalik emas demoqchimisiz? Yo'q, yaxshi, to'g'risini aytayapman. Yaxshi deganingiz qanday, qay darajada? Juda yaxshi, juda ajoyib. Bu qaday baquvatman. Maroy, yoki ikki oy ilgarigidaymi? Men yiqiling, o'lmoqchi emasman. Shunga qarab muomala qiling, xo'pmi? Go'sin, doktor ketmoqchi. O'z ixtiyori bilanmi? Yaxshi, Jack. Judayam yaxshi, mana men ketyapman. Lekin uch oy avval golf o'ynaymiz deb kelishgandik. Nahotki esingizdan chiqqan bo'lsa. Yaxshi, judayam yaxshi. Agar qo'ymasangiz, o'ynaymiz. Mana uchun ishlashingizni o'zingiz bilmaysizmi? Bu ko'pchilik manfaati bilan bog'liq masala. Endi kechirib qo'yasiz. 5 daqiqadan keyin boshqarmada majlisim bor. Siz Robinsonlar ish deb hamisha joningizga qas qilib kelasiz. 10 tacha ajdodingizdan hech kim shu paytgacha 40 yildan ortiq umr ko'rmagan. Shuni o'ylab ko'rdingizmi? Yo'q, unchalik emas. Darvoqa meni otam samolyot halokatida o'lgan. Bobongiz, bobo kaloningizchi? Ochig'i, avlodimiz erkaklari bu ma'noda omadsizroq. Ha, bu ma'noda hech kim sizlarga yetolmaydi. Lekin sizga maslahatim, dam olganingiz ma'qul. Ta'tilga chiqing, haligi notini mayda birontasi bilan tanishing. Ayollar hayotni chegallashtiradi. Hozircha meni ilojim ham yo'q. Siz ilojingiz yo'q, Jack. Siz omad yulduzlari burjida tug'ilgansiz. Butun umr yotib yeyishga yetadigan pulingiz bor. Keyin. Keyinroq, doktor. Meni yurtimda o'z o'limini xushnud qarshi olish uchun bu notugal hayotning barcha standartlarini totib ko'rishing lozim deyishadi. Bunga nima deysiz? Ko'rdingizmi, kelajagimiz porloq. Go'sin, men kechiroq aytaman. Kegin ishi tomir otib barg yozib ketsam kerak. Salom, Walter. Salom, Mr. Robinson. Necha daraja? -6. Chakimas. Jack, mana bu bugungi kun tartibi. Bu esa hisobotlar. Hisobotlar bilan o'zingiz shug'ullaning. Ma'qulmi? Yaxshi. Aeroportdan Mr. McKim keluvdi. Kelib qolishingizni aytdim, lekin u sizni kutib o'tirmay majlisni boshlab yubordi. Julia, ana u kim? Sizni minglab muxlislaringizdan biri. Mayli, o'zim gaplashaman. Telefon raqamini olaymi? Nima deysiz? Yo'q, kerak emas. O'zingiz gaplasha qoling. Har doimgidek. Yaxshiyamki siz borsiz. Darvoqa, tushlik paytida hamma 5-chi qavatdagi zalda to'planyapti. Nimaga? Otangizni xotirlash uchun. Bugun o'lganiga 20 yil to'ladi. Uzr, Jack. Hech qisi yo'q. Hammasi joyida, albatta chiqaman. Sizdan chiqmasin. Bugun Miss Kilgin bilan tushlik qilishingiz kerak. U bolalari yordam uyushmasdan. Boshqa ortga surib bo'lmaydi. Ha, albatta. Siz judayam to'g'ri siyosat yurgizyapsiz. Rahmat, Julia. Ko'rib turganingizdek, mana prezident ham keldi. Salom, Jack. Salom, xonimlar va janoblar. Kechikkanim uchun uzr. Sug'urta kompaniyasini meni salomatligim qiziqtirayotgan ekan. Tashvishlanishga o'rin bormikan? Yo'q, hammasi yaxshi. Soppa-sog' ekanman. Xudoga shukr, endi ishga o'taylik. Biz bo'linmalarni kelgusi yillik rejalarini muhokama qilayotgandik. Protokol oldingda turibdi. Qasr qurilishi nima bo'lyapti? Ish to'xtab qoldi deb eshitdim. Ha, bir muddatga, ahamiyati yo'q. Sabablarini keyinroq aytib beraman. Yaxshi. Keyingi masala Shimoliy Amerika. Villasini obodonlashtirish ishlariga ajratilgan pullar suvdek oqib ketyapti. Vahima qiladigan mas'ul har holda kattagina xarajat qilindi. Villas 20 yilki mustaqil yonilg'i ishlab chiqarish masalasi bilan shug'ullanib kelmoqda. Natija yo'q. Men talab qilamanki, Jack. Meni kechirasan-u, bir soatdan beri seni kutyapman. Mr. Nellines, yana bir pas kutishingizga to'g'ri keladi. Iltimos. Shoshmasligi. Vidas, biz hozirgina seni loyihang haqida gapirishgandik. O'ta qol, o'tir. Jack, nima qilayotganingni bilasanmi o'zi?
Endi katta natija kutilayotgan bir paytda qanaqasiga ta'minotni to'xtatib qo'yasan? Vidiz bizga dukakli o'simliklar achitqichdan tayyorlangan tabiiy toza yonilg'i sotgan. Tezlashtirilgan achitish. Biz yil sayin seni shu tadqiqoting uchun millionlab dollarlar ajratyapmiz, lekin har yili sen va'da qilayotgan tuganmas yonilg'i manbai qani? Yo'q, endi hammasi ravshan. Tushunayman. Jack, iltimos, quloq sol. Eshit. Ana ular jim bo'lsin. Vidiz, o'tir, iltimos. Hiç kimge osonmaz. Lekin har qanday naf keltirmaydigan soha tugatilishga mahkum. Sizlar faqat daromadni o'ylaysizlar. Hoziroq, tezroq, ko'proq. Vidiz, siz unaqa emas. Shunaqa. Yana aslida biz bemisil natijaga erishdik. Bularmi yerlarga mo'ljallangan tez yetiluvchi duragay oqsil. U hatto yiliga 5 mm ham yog'in yog'maydigan sahrolarda pishib ulguradi. Biz ochlikka barham beramiz. Odam bolasining yangi avlodi ochlik nimaligini bilmaydi. Nahotki ko'rmayotgan. Tashlanmayotgan bo'lsang, sen dunyoni saqlab qolishing mumkin. Men urug'ni ko'ryapman. Vidiz, faqat urug'ni. Otang asli sen uchun bizni mablag' bilan ta'minlagandi. Vidiz, hammasi tushunarli. Lekin otang bozor, onang bozor deydilar. Bizni dunyo bo'ylab 30 mingdan ziyod xodimlarimiz bor. Och haqlar ularga moyana to'lamaydi axir. Shunaqami? Meni kechir. Yo, sizlar meni kechirib qo'yasizlar. Nimaga to'planganlaringni ham bilmaysizlar. Nimanidir o'zgartirish kerakligidan mablag'laring bor. Lekin sizlar uchun boshqalarning ahvoli bir pul. Perhaps chamasi tanaffus qilishimiz kerak o'xshaydi. Who do you expect? Kechirasizlar, iltimos. Jack bilan holi gaplashib olmoqchi edim. Tashakkur. Bechora Vidiz. Unga oson emas. Lekin sen to'g'ri qilding. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Shubhasiz. Qasr qurilishi nimaga to'xtatilganligi haqida gapirib bermoqchi eding? Hozir shu ish bilan shug'ullanyapman o'zi. Ertalab Zambiyadan qo'ng'iroq qilishdi, lekin senga buni ahamiyati yo'q. Bugun qanaqa kun bilasan? Albatta bilaman. Jack. Azizim. Otang avliyodek odam edi. O'z o'limini bilgandek, seni otalikqa olib, korporatsiyani boshqarish ishlariga yordam berishimni iltimos qilgandi. Ishonaman. Ishonamanki, senga yordamim tegdi. Qo'ysang chizigi. Sen shundoq ham otam deysan. Sen bugun korporatsiyani uchun shakana qaror qabul qilmading. Agar otang hayot bo'lganda, unga quvonch bilan bu haqda gapirib bergan bo'lardim. Hammasini aytgan bo'lardim. Hamda ajoyib ustozimni dog'da qoldirayotganimni. Qiyin masalalarni hal qila borib biz haqiqiy erkakka aylanamiz. Keyinchi. Keyin kimga aylanamiz? Uzr, Fransua. Mehmoningiz Miss Gillingham. Jonathan William Duncan Robinson. Kechirasiz. Ondin.
Andin. Ha, obodonlashtirish ishlari. Mizgilingga o'tiring. Yo'q. Yo'q. Idoradagi ayol sizmidingiz? Ha, men edim. Bu uchrashuvni juda uzoq kutdim. Yo'q. Har holda muassar bo'lsiz-ku. Andin, fransuzcha ismi? Fransuzcha deyishadi. Yaxshi, Andin. Mendan ishingiz bordi. Jack Robinson. Robinson International korporatsiyasi haqida sizga bir nechta savol bermoqchiman. Demak, jurnalistsiz. Ogohlantirib qo'yay, men juda no'noq suhbatdoshman. Chin so'zim. Yaxshisi, Zigor McKay bilan suhbatlasha qoling. Sizga o'sha kerak aslida. U bizni xorijiy filiallarimizni boshqaradi. Juda tajribali xodim. Yo'q, menga aynan siz keraksiz. Siz so'nggi Jacksiz. So'nggi Jack? Axir sizning merosxo'ringiz yo'q, Jack Robinson. Hozircha yo'q. 40 chiqdingizmi? Yo'q, 3-4 yil bor. Buni nega surishtirib qoldingiz? Men tushunmayapman. Uzr, Mr. Robinson. Shampan vinosidan boshlaysizmi? Yes. Ha. Billur 90-dan. Yaxshi, sir. Yo'q, shoshmang. You don't like champagne? Shampan vinosini xush ko'rasizmi? Hech qachon ichmaganman. I've never tasted it. Shampan vinosini olib kelavering. Hech qachon ichmaganman dedingizmi? Qayerliksiz o'zi? Do you know the story? Jack Valoya poyasi haqidagi tarixni bilasizmi? Nimani? Ertakni deng, albatta, lekin buni menga nima aloqasi bor? To'g'ridan to'g'ri. Axir hayotingiz o'sha ertakka o'xshamaydimi? Bilolmadim. Bilasiz. Nima desam ekan, Jack devlarni yengib, korporatsiyaning loviya poyasiga chirmashib, yuqoriga o'rmalamoqda. Ha, keyin u devni o'ldirib, xazinani o'marib ketadi. Shundan beri baxtli hayot kechiradi. Lekin devni o'ldirib, xazinani o'marganim esimda yo'q. Lekin shundan beri baxtiyorman, shunaqami? Judayam o'jar ekansiz. Go'zalsiz, lekin haddan tashqari o'jarsiz. Kechirasiz, u men biroz dovdirab qoldim. Qasr mehmonxona qurilayotgan joy o'rni qabriston. Qabriston? U yerdan qabr topilgach ish to'xtatilgan-ku, axir shunaqami? Nimalar deyapsiz? Har holda sug'urta idorasini tergovchisi bo'lmasangiz kerak. U yer tagida nima yotganligini juda yaxshi bilasiz. Ko'p yillar sir saqlangan. Jinoyat. Jack Robertsonlar boyligining manbai haqidagi haqiqat. Judayam haddingizdan oshib ketdingiz. Suhbat tamom. Salomat bo'ling. Meni kechirasiz, Mr. Robinson, sizdan yana bir Gillingham so'rayapti. Mr. Robinson, Mary Gillingham, bolalar himoyasidan. Ming bora uzr, biroz kechikdim. G'alati ishlar. Kimdir qo'ng'iroq qilib, uchrashuvni qoldirayotganligingizni aytdi. Men vaqtni aniqlashtirish uchun qayta qo'ng'iroq qildim. Kotibangiz oldi. O'tirmaydi, ha, Julius. U juda iltifotli ayol. O, shampan vinosi. Ajoyib. Alo, Ziggy, Jackman. Jack, soat endi 7 bo'ldi. Ziggy, nimalar bo'lyapti o'zi? Bugun menga qandaydir qabriston haqida gapirishdi. Qabriston? Ha. Bir go'zal xonim bugun meni kayfiyatimni buzdi. Qasr tagidan chiqqan narsalarni so'rab surishtirdi. Nima qilib begona ayol bilan oilaviy masalalarni muhokama qilib yuribsan? Hech narsani muhokama qilganimiz yo'q. Men faqat eshitib o'tirdim. Zeki, u yerda nima bo'lyapti o'zi? Shunchaki bir kichkina ko'ngilsizlik. Baxtsiz hodisa. Baxtsiz hodisa? What do you mean? Ha, shunaqa. Seni bezovta qilmay o'zim to'g'rilamoqchi edim. Bezovta qilib bo'lishdi. Nima, kompaniya uchun jon kuydiradigan Robinsonlarning birinchisi menmanmi? Birinchi emassan. Umid qilamanki, oxirgisi emassan. Ziggy.
Jack Robinson oğlu ve katil. Jin olsun. Bu gap bizi lut deb qabuqlaman. Sen qayerdan kelib qolding? Meni yurtim Cleveland. Albaniyada shunaqa joy bor. Mayli, mayli. Meni hayratga solding. Sendvich biror nima ichasizmi? Darvoqa, namunali uy jurnalida chilangarlik san'ati degan maqolani o'qib qoldim. Faqat quloq solib o'tiraversangiz, haqiqatga yetisha olmaysiz deb yozishdi. Muammoni hal qilish uchun quvurlarni tozalash kerak ekan. Quvurlar istolgan demoqchimisan? Yaxshi dam oling, sir. Gosen. Sir. Angarga qo'ng'iroq qil, samolyotga yonilg'i to'ldirib qo'ysin. Xo'p bo'ladi. Suyagingni etib men talqon, xamir qorib yopajakman non. Avval eshitgansan, ha? Har holda suyaklaring talqonga aylanayotganini his qilish yoqimli ish emas. Yo'qolsin Robinson. Yo'qolsin Robinson. Nima gap? Nima bo'lyapti o'zi? Kimdir o'lganmi? Bularga nima kerak? Bir ishchi shikastlangan. Bugun u o'libdi. Men qasr yaqinidaman. Alo? Rostaram qanaqadir ishkal. Bekor u yoqqa boribsan, Jack. Hokimiyat hozirgina u yerni jinoyat markazi deb e'lon qildi. Jinoyat markazi? Zeg, eshitilmayapti. U yerdan chiqib olishing kerak, Jack. Eshityapsanmi? O'zing omonmisan? Qishloqda ko'rishamiz. Stokers qahvaxonasida. Stokersda? Jack, kimligingni aytma. Mahalliy aholi isyon ko'taryapti. Men. Men bu yerni bilaman. Mr. Robinson. Andin. Andin. Reportyormisan? Ha, reportyorman. Bu qimorxona. Ha, o'tishsin. U bizni xona vayron qiladi. Mana ko'rasiz. Hammasi joyida, azizim. Bu seni do'stingdan. Ana o'zi. Politsiya Lanselot qasrini jinoyat markazi deb e'lon qildi. Unga yaqin joylarda aholi norozilik namoyish o'tkazmoqda. Qurilishdagi sirli falokat tufayli bir ishchi halok bo'lgan, yana bir ishchi og'ir yarador. Qishloq ahli qurilish to'xtatilishini talab qilmoqda. Politsiya tartib o'rnatishga urinyapti, lekin namoyishchilar o'z joylarini tark etmayaptilar. O'zingizmisiz? Kelishingizni bilardim. Qachon keldingiz? Mendan oldin bu yerda bo'lishingiz uchun uchib kelishingiz kerak bo'lardi. Men yana bir ikkita savolim bor. Rostami? Xo'p desiz, meni ham sizga savolim bor. Siz mana buni siz jo'natdingizmi? O'g'ri va qotil. Sal oshirib yuborilmaganmi? Qo'rqasizmi? Meni?
Korkmayın bana. Bekor qilasiz. Nimadan qo'rqishim kerak? Mana bu qabrda yotgan narsadan. Avlodingizdagi barcha erkaklar boshiga tushgan falokatdan. Davom eting. Siz 14 ga chiqqaningizda otangiz o'lgan, u 42 yoshda edi. Bobongiz esa 40 yoshda. Bobo koloningiz esa 40 ga ham chiqmagan, bilaman. Bobom ham, bobomning bobosi ham. Robi so'lar avlodiga tekkan qarqish. Mahalliy irimchilarni safsatasi. Ochig'i bu haqda gaplashgim yo'q. Lekin to'g'ri keladi. Nimaga? Nega hamma kelishib olgandek avlodimga tekkan qarg'ish menga bot-bot eslatayapti? Merosxo'r paydo bo'lsa o'zim ham o'laman deb qo'rqasizmi? Agar ki qo'rqsam ham, merosxo'rim o'g'lim otasiz o'tishdan qo'rqaman xolos. Yetimlik nima ekanligini tasavvur qilasizmi o'zi? Qaydanam. Shunday ekan sal o'ylab gapiring. Men farzand ko'rishni istamayman. Hech qachon. Hech qachon. Men o'g'lim bo'lmaydi. Bu ma'noda azob chekayotgan bitta menman deb o'ylasangiz xato qilasiz. Sizda qalar ko'p, lekin sizning boyligingiz bor. Bu esa har holda azobni kamaytiradi. Nahotki mol dunyo hamma narsani almashtira oladi deb o'ylasangiz. Yo'q, unaqa emas. Men ham oilamdan ayrilganman va hech narsa uni o'rnini bosolmaydi. Menga nimani gapirib bermoqchi edingiz? Haqiqatni. Nima haqidagi? Suyaklar haqidagimi? Qasam ichamanki, men ular haqida hech narsa bilmayman. Nahotki bilmasangiz, oilangiz mol-mulki qayerdan kelganini bilmassiz hali. Meni bor mol-mulkim Spota bobolarimni peshona teridan meros qolgan. Jack, bu yolg'on. Sizga bilganimni aytdim. Men bilmaydigan narsalarni bilsangiz, aytib bera qoling. Siz uchun odamlar o'lyapti. Kim? Qanaqa odamlar? Rostdan ham bilmaysizmi? Mana bu ayolni taniysizmi? Luk Velibina. Meni katta buvim chamasi. Grafinya fon Stroenhain. Aymog'ingizni eng ulug' bo'lishi mumkin emas. Bir xil ko'rinish. Bu suratlar orasida 60-70 yil farq bor. Aql bovar qilmaydi. Uni topishga yordam bera olasizmi? Jonim bilan. Lekin u meni bolaligimdayoq o'lib ketgan. Meni so'nggi umidim shu odam edi. Qanaqa umid? Nima demoqchisiz o'zi? Gapiring, eshityapman. Muqaddas xazina. Sizni mol-mulkingizni asl manbayi o'g'ri va qotil bobo koloningiz tomonidan o'marib ketilgan xazina. Ko'zlarimga ishonmayman. Qaraylar, bolalar kim keldi? Boyvachcha mister Jack shaxsan o'zlari. Bizni qishlog'imiz ham qarg'ish urushi uchun bu yerga keldimi? Lanat Robinson, shuning uchunmi? Kechirasan qani. Abloh. Iflos. Yer. Andy! Meni kechirasiz, Mr. Robinson. Hech kisi yo'q. Uyingizga xush kelibsiz, Mr. Robinson. Jack. Afsuski qishloqqa bora olmadim. Biroz chigalliklar bor, lekin vaziyat bir qadar yumshatildi. Yumshatildi? Nimalar deyapsan? Xalq isyon ko'taryapti. Menga qara, hozir qahvaxonadan yo'qolishib kelayotgan odamga o'xshayman. Aslida ham xuddi shunaqa bo'ldi. Albatta. Bugun otxonada yotsang bo'larmidi?
Shunaqa de. Odamlar bizning rejalarimizni qo'llashmoqda deganmiding? Qo'llashdi. Yangi ish o'rinlari paydo bo'ldi deganmiding? To'g'ri, odamlar yaxshiroq ishlashadi. Yaxshiroq qanaqa? Hozirgidan yaxshiroq-da. Unda nega odamlar qasrni qamal qilishgan? Shiorlar ko'tarib olishgan, meni shanimni oyoq osti qilishyapti. U yerda qanaqa iblisni qazib olgansizlar o'zi? Menga qara. Jek, bugun shundaqa bir rosa ta'zirini yebsam. Bir vannaga tushganda keyin da meni ol, ertalab bafurcha. Yo'q, hoziroq. Meni hatto qotillikda ayblashyapti. Qotillikda? Grafini 20 yillar ilgari vafot etgandi. O'limidan oldin seni otangning hayotini loyqalatib ketgandi. Suratlarni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Oralarda 60 yillik farq bor. Lekin suratdagi odamlar aynan bir xil. Bo'lishi mumkin emas. O'sha sirli suhbatdoshing suratlarni qalbakilashtirmaganmi-ki, nima deysan? Ha. Ehtimol. Ziggy. Oilamiz tarixida hech kim shu paytgacha tilga olmagan noxush jihatlar yo'qmidi? U ayolni aytishicha, Robinsonlar qandaydir muqaddas xazinani o'marishganmish. O'g'irlik qiladigan odam bizning nasabimizda yo'q. Bunga ishonchim komil. U ayol qanaqa xazina o'g'irlanganligi haqida hech narsa demadimi? Mabodo, Jek. Yo'q, lekin... Hammasi ravshan. O'zi seni markaziga dollar surati tushirilgan nishonga aylantirib qo'yish kerak. Ana undan keyin ayollar navbatma-navbat otib olaverishsin. Bunga nima deysan? Bu ham qalbakimi? O'g'ri va qotil. Seni ta'qib qilishayotgan ko'rinadi. Menga qara, Ziggy. Bu yaxshilik alomati emas. Sen meni hech qachon aldamagansan. Menga to'g'risini ayt. Bor haqiqatni. Seni bu mashmashaga aralashtirmoqchi emasdim, lekin naylaj. Hali o'lgan ikki kishi uchun sud oldida javob berishimiz kerak bo'ladi. Ikki kishi? Bilasanmi? Qandaydir g'alati momaqaldiroq bo'ldi. Voqea janubiy maysazordagi katlovanda ro'y berdi. Ular poydevorni tozalatayotib, haligi suyaklarni topib olishgan. Bu yer qabriston bo'lgan. Juda ulkan ustixon, lekin aniq dinozavrniki emas. Kimniki bo'lmasa? Bilmadim. O'zing ko'rsang yaxshi bo'lardi. Oltita yuqori umurtqa pog'onasi singan. Ko'ryapsizmi? Bosh chanog'ining orqa qismi ham aniq yorilgan. Har holda bu jonivor bo'yniga urilgan qattiq zarbdan o'lim topgan. Umurtqa pog'onasining sinishi ham shundan. Bu aniq dinozavr ustixoni emasmi? Ehtimol hali dumi topilmagandir. Mr. Robinson, komissiyamiz a'zolari juda yuqori malakali mutaxassislar. Biz bu yerda duch kelgan sinoat keyingi 100 ming yil ichida odamning tajribiy rivojlanishi haqidagi barcha ilmiy farazlarni yo'qqa chiqardi. Bu odam ustixona demoqchi emasdirsiz mabodo? Bahaybat odam bo'lasiz. Mana bu gapga ishonish qiyin, lekin siz haqqa o'xshaysiz. Ziggy, bahaybat odam ustixoni bizni omborimizda. U 300-400 yil avval o'lgan. Jasad qandaydir o'tkir qurol bilan bo'laklarga ajratilgan. Shunga ko'ra o'ldirilgan degan fikrga kelishimiz mumkin. Shoshmang, o'ldirilgan. Bir daqiqa, keling, e'tiborni bir joyga jamlaylik. Shunday qilib, bu buyuk ilmiy tadqiqot yoki o'ta mohirlik bilan ado etilgan firibgarlik. Haqiqat ayon bo'lgunga qadar bu narsa sirligicha saqlanishi lozim.
Endi yashirinishga hojat yo'q. Haqiqat ochildi. Kela qol o'g'lim. Seni kutyapman. Tezroq cheki. Qoch o'g'lim. Yugur cheki. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Ko'rgan deyman. She would speak with you. O'siz bilan gaplashmoqchi. She's o'lgan. O'tirik. She's not dead. Unda meni olib boring. Salom. Men Jack Robinsonman. Kimligini juda yaxshi bilaman. Xudoyim, bilgalmina. Seni uzoq kutdim. Juda ham uzoq. Lekin Ziggy aytdiki sizni meni o'lgan deganmidi? Ehtimol u seni ayagandir. Qanaqasiga? Hayot ekansiz-ku. Juda ziyrak ekansan. Yaqinroq kel, seni yaxshilab ko'ra olay. Meni qo'ch. Qo'rqma, tishlamayman. Shunaqayam quchoqlashadimi odam, ha? Sira o'zgarmabsiz. Sirayam. Meni unutmaganingdan juda xursandman. Shunga umid bog'lovdim o'zi. Otam bilan bu yerga oxirgi marta kelganlaringda 6 yashar eding. O'shanda yo seni ko'zlaringda alohida bir cho'g'ni sezgan edim. Bu cho'g' hali ham bor. Nahotki. Ha-ha. Jack. Hozir men to'la tushunmaydigan qandaydir qudratli kuchlar harakatga kelishgan. Qudratli kuchlar. Tushunaman, qo'rqyapsan. Bilgalmina, iltimos o'tinib so'rayman. Men sizga ishonib bu yerga keldim. Nihoyat menga haqiqatni ayon qiladigan odam topildi deb o'ylayman. Juda soz. Ota bobolaringdan farqli o'laroq haqiqatni bilmoqchi bo'lganliging uchun ham senga odam yubordim-da. Albatta xohlayman. Lekin keyingi bir necha kun ichida shunaqangi voqealar ro'y berdiki, o'zimni yo'qotib qo'yayastim. Albatta. Seni tushunaman. Bu yerga kel. O'tir.
Please. İltimos, otur. Senga tushuntirishga harakat qilaman. Katta tarix mayda tarixchilardan tashkil topadi. Qahramonlar, dohiylar, ulug' kashfiyotlar tarixi. Ular goho shu darajada favqulodda bo'ladilarki, odamlar ishongisi ham kelmaydi. Shunda tarixni bo'rttirishadi. Shunday qilib ertak tug'iladi. Nima haqida gapirayotganini tushunmayapsanmi? Yo'q. Tushunmayapman. Aql bovar qilmaydigan narsalarga ishonish juda qiyin. Bu narsaga boshqa birovni ishontirish esa undan ham qiyin. Juda qiyin. Qadim-qadimda bizni oilamiz qattiq bir qarg'ishga qolgan. Bobolar gunohi uchun avlodlar jazolanavergan. 400 yildan beri ahvol shu. Bu la'nat tamg'asini avlodimizdan faqat sen olib tashlashing mumkin. Faqat haqiqiy Jek bu ishni uddalay oladi. Tushundingmi gapimni? Haqiqiy Jek. Qudratli kuchlar, Robinsonlar qolgan qarg'ish. İmkansız narsalarga ishonish uchun endi sen yosh bola emassan o'zingcha. Lekin sen ko'nglingga quloq tut. Chunki bu seni tarixing. Jek, o'shandan buyon 15 ta avlod almashgan. Oradan 390 yil o'tgan. Juda qadimda ro'y bergan bu voqea. Juda qadimda. Chorchonova. Hosildorlik yili emas edi. Tinimsiz yomg'ir yog'ib, ekin tekinni nobud qilgandi. Chorchonova, sigir degan oting bor axir. Cho'chqani bolasichal ekan bo'lmasang. Ona shurlik. O'g'li Jek va o'zini boqib olish uchun eridan qolgan unumsiz yerga tinimsiz ishlov berardi. Bola qol tekin tomoq. Tekin tomoq. Yaxshilab qaranglar. Ko'ryapsizmi? Shu nohachidan ko'z uzmanglar, xo'pmi? Jek aqlsiz, yengiltak va qo'pol yigit edi. Qani, topchi. O'rtada. Aniqmi? Omadin chopmadi og'ayni. Hech qisi yo'q. Keyingi safar yutarsan. Jek, g'iromni qilding. What? Nima bu? Qo'limga qata kelib qoldi. Voy! To'xta! Qo'lga tushdingmi? Jek bechora ichkilik qo'l otasiga o'xshab yana tekinxo'rlik qilyapti. Meni otam ritsar edi. U hammalaringdan marda maydon bo'lgan. Badbaxtlar! Jek juda tilla birro yigit edi. Badbaxtlar! Onajoningni ham shunaqa haqorat qilasanmi? O'zini shunaqa badxulqligiga qaramay, Jek onasi uchun har qanday qahramonlikka tayyor edi. Lekin aksiga olganday, u hech narsani uddasidan chiqa olmasdi. Otangni o'zisan. Hech narsaga yaramaysan. Onasini xursand qilish Jekning asriy orzusi edi. Pishloq. Olti pens qayerdan olding o'g'lim? Ishlab topdim oyijon. Hech qachon ishonmayman. Kim biladi deysan, balki keyinchalik zo'r bo'lib ketarsan. Lekin sigir sutdan qolgach, hayot yanada og'irlashib ketdi. Jek, men keyingi ko'klamga yetmayman. Ochimda o'laman. Sigir bechora ham qartayib qoldi. So'ydirib yuborishga ko'nglim bo'lmaydi. Yaxshisi ertaga bozorga olib chiqaman. Chakana pulga ketmas. O'zim boraman oyijon.
15 severinden kamiga sotmayman, inshaalloh bering. Boyvachcha bo'lib qaytib kelsam, og'ziz ochilib qolmasin yana. U yoni tartibga keltiramiz, mehmonxona ochamiz, siz qishlog'imizning boyvachasi bo'lib yurasiz. Otangga o'xshab aravani quruq olib qochasan-da. Kechamda, oyijon. Kech qachon? Mayli, Jack. Sen sotib kela qol. Faqat ehtiyot bo'l. Boshqa hech vaqoyimiz yo'q. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Hali xursand bo'lasiz. Jack onasiga, qolaversa o'ziga ham nimalarga qodir ekanligini isbotlash uchun hamma narsaga tayyor edi. Yura qol, Milky. Oqila sigir. Qani qizaloq. Qani Milky. Salom, Jack. Mana endi sen bilan hisob kitob qilamiz. Menga qaranglar, axir biz yosh bola emasmiz, kelinglar masalani do'stona hal qila qolaylik. Albatta. Avval bizni aldab olgan pullaringni qaytar. Hali qarzing bor-a? Yaxshi, yaxshi. Men sizlarga yarim severin beraman. Hozir qo'l oyog'ingni sindirib qo'ya qolsak-chi? Yo, yo, yo. Yaxshi miyayni qatig'ini chiqaramiz. Shunda yaxshi bo'ladi. Yo'q. Salom, bolalar. Juda ajoyib kun bo'ldi. Qariya, sen yaxshisi, yaxshi sizlar tarqalinglar, bo'lmasa kecha qo'shnining itini nima qilganinglarni onajoningizga aytib beraman. Nimalar deyapsiz, Sodiqxon? Tushunmayapman. Ha, ketdik bolalar. Itni daragini qayerdan bilibdi qiz u? Rahmat sizga, olijanob inson. Arzimaydi. Bu yosh yigitcha Milky degan sigirini nima uchun bozorga olib ketyapti? Bu ajoyib sigir. Uni yaxshigina pullasam kerak. Nechta shunaqami ekan? Menga qara, Jack. Beshta chiqarish uchun nechta loviya urug'ini olish kerak? Masxara qilyapsizmi? Yo, yo, aslo unaqa emas. Marhamat. Ikkita chap qo'lda, ikkita o'ng qo'lda, bitta og'izda. Bir garov o'ynaymizmi? Yaxshi. Doga to'kin hayotni tikamiz. Nafik, seni fikring tiniq. Ko'ngling tozami? Oddiy yigitman. Menga qara, oddiy yigit. Istagan narsangni hammasiga erishsang, shovqatli ritsarga yoki yuzlab xizmatkori bor boy bir to'daga yoki oliy hukmdorga aylanib qolsang nima qilgan bo'larding? Bir narsani xohlayman. Onam o'ksmasligini. Seni fikring tiniq va ko'ngling toza. Hali onang sen bosgan yerlarni ko'ziga to'ti yoqiladi. Bust bermay qo'ygan. Sigir uchun munosib bahodir. Oddiy loviya urug'lari-ku. Nimalar deyapsan, jinnivoy, oddiy mush. Hali o'zing ko'rasan. Onang bilan ochlik nima ekanligini unutib yuborasizlar. Imkonsiz narsani o'zi yo'q. Menga ishonaver. Shunday qilib, Jack onasini baxtiyor qilish uchun donishmand chol bilan hayotini mutlaqo o'zgartirib yuboradigan bitimga kelishdi. Tekindan tekina, meni yakka yolg'iz sigirimni bozorga olib borib, shu quruq qolgan bir nechta lovga urug'ga almashtirib keldingmi hali? Oyijon, bular sehrli urug'lar. Biz endi hech qachon och qolmaymiz. Donishmand shunday dedi. Jack, men senga ishonuvdim. Afsus, lovga urug'i bilan qaytibsan xolos. Bugun endi och yotamiz. Ertaga ham. From this day on.
Shunday qilib baxt qaror Jek og'ir nadomat bilan uyquga ketar ekan, uni so'nggi imkoniyatdan ham ayirgan shumchol bilan yana bir uchrashni ko'ngliga tugib qo'ydi. Bu orada esa g'ayrioddiy bir hodisa ro'y bermoqda edi. Siyam umri bino bo'lib bunaqa mo'jizani ko'rmagan edi. Shubhasiz, tepada Jekni sirli bir narsalar kutardi. Jek o'z taqdirini ko'ziga tik boqmoq uchun bu ulkan loviya poyasiga tirmashib yuqoriga o'rlay boshladi. Ehtiyot bo'l o'g'lim. Ona o'g'lini shoshirardi. Va Jek tobora yuqoriga o'rlab ketaveradi. Davomini bilaman. Jek va Lovya poyasi degan ertak-ku bu. Bu ertak emas, haqiqat. Otangga o'xshab fikrlaysan-a? Yo'q. Ha. Buni ustiga juda qo'pol va e'tiborsiz ekansan. Tungi bosinqirashlaring boshlandimi? Vahimali tushlar otangga ham, boshqa Robinsonlarga ham tinchlik bermagan. Anchadan beri bosinqiraysanmi? Qani gapir, taxminan qancha bo'ldi? 2 yilcha. Hozir esa qariyb har kuni. O, Jek, vaqting tugab qolyapti. Nima demoqchisiz? Sen suyaklarni ko'rdingmi? Ha. Sizlar bahaybat devlar ta'qibidasiz. Mozorni buzib, qudratli kuchlarni tashqariga chiqarib yuborgansizlar. Azizim, ularni his qilmaslik mumkinmi? His qilmaslik? Bilmadim, lekin men his qilaman. Unda davomini eshit. Nazarida oradan bir necha kun o'tib ketganda edi. Ant
Nihoyat u xorib tolib ulkan loviya poyasining eng tepasiga chiqib oldi. U juda charchagan edi. Jek go'yo jannatga tushib qolgan edi. Güzel va rang-barang edi. Bu yerdagi osudalik, Jek o'rgangan shovqin-suronli, telba teskari, urush-surli dunyoning mutlaqo aksi edi. Qasrda kim bor? Bu qanaqasi ustimga axlat to'kibordingiz-u? Hey, bekorchi, bu yerda nima qilib yuribsan? Onamning baxtini izlab yurdim, juda ochiqib ketdim. Yo'qol bu yerdan. Bola qol o'zini yeb qo'yishmasin tag'in. Nima? Mayli, kira qol, faqat tezroq. Jek juda xotirjamlik bilan Sanderdel qasri ostonasiga qadam bosdi. Sanderdel. Emillama. Ovqat yemoqchimsan? Avval ishla. Yaxshilab piyoz surib ol. Sezib qolmasin. U inglizlarni juda yomon ko'radi. Kim u? Uni ismi Sanderdel, yigitcha. Sanderdel. Jek bir necha kun davomida bu ismni ko'p bora eshitdi. Buning uchun ulkan qozonlarda taom pishirayotgan oshpazlar ismini eshitiboq qo'rqinchdan tir-tir titrardilar. Juda katta yigitga o'xshaydi-da Sanderdel deganlar. Nihoyat kutilgan kun keldi. Tayyorlangan taom 100 kishiga ham yetardi. Uni sanchqisini keltiringlar, tezroq. Imillamanglar. Qoshiq sanchqini shunday qo'yinglar. Yaxshi. Tortdan qotib turavermanglar, ishlanglar axir. U tayyor. Taomni tortinglar. Bola qoringlar. Bola qolinglar. Ulon. Thank you.
tuxum qo'y. Lay tuxum qo'y. Sen menga qarab pishillab qarab tursang qanday qilib tuxum qo'yaman? Tuxum qo'y. Bo'pti. Bilasan, men seni yaxshi ko'raman. Iltimos, tezroq chala qol. Yana o'da g'alabasi tag'in. O'zingni bos. Hammasi joyida bo'ladi. Chal, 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 chal. Mayli, mayli, faqat sen iddaba. Ovozingdan ichib qotib qolyapti. And play. Sehrli chiltor chalina ketdi. G'ozga ilhom bag'ishlaguvchi go'zal va alomat kuy taraldi. Har tuxum tug'ilgani sari Jekni nafsi hakalak otib boraverdi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Bu yerda nima qilyapsan? Ket bu yerdan, ket! Men ingliz qonini his qilyapman. Bu yerda ingliz nima qilsin? Unaqasini oxirgi marta qachon ko'rganim ham esimda yo'q. Bu Antonio, Snowboy, u italyan. Italian. Santa Maria, Madre di Dio. Mannaggia la miseria. Proteggi questo povero pasticcere. Jack, Jack, vasvasaga tushib qoldi. Shu tillaning o'zi yo'q, uni onasini ham, o'zini ham kambag'allik botqog'idan qutulib ketishlariga yetib ortardi. Lekin bu unga kamday ko'rindi. Men seni qasrga qo'yib o'tiribman. Nima qilish kerakligini o'rgatgandim-ku. Sen nima qilyapsan? Bu katta xolangni uymas. Agar ko'rib qolsa seni ichkariga kiritganim uchun hammamizni jonimizni oladi, tuxumni qaytar. U baribir hammasini qayta sanaydi. Qaytar tuxumni. Bitta yetmasa tamom. Boshqa qolmadi? Cho'ntagingdagicha. Kallang ishlaydimi yo mo'zi zumrasha? Men ritsarga aylanardim. Onam esa qirolichaga. Hech qachon ochlik nimaligini bilmasdik. Bu yerda senga ham yetadi. Bunaqa fikrni o'zi uchun sandardil boshini tanagdan judo qiladi. Sayohatga chiqamiz chog'i. Ochig'i bu yerda boshqa hech qayerda bo'lmaganman. Shu paytgacha hech kim bu boylikka qo'lini ham tekkiza olmagan. Lekin endi zolim, ablah, xasis dev bu ajoyib narsalarning egasi bo'lish kerak. Jek ishontirish san'atini chuqur egallagan edi. Qochdik bu yerdan. Ana u ayol uni ingliz bolasi deb aytdi. Ingliz bolasi? Qani o'sha ingliz bolasi? Qani, qo'lingdan keladi. Yoshiroq bo'lganimda ehtimol eplardim, lekin hozir. Qo'lingni ber. O'zing tusha qol, meni qo'yaver. Qora kunga asrab qo'ygan narsam bor. Bora qol, bora qol.
oldu? Kemperini kaldırıp Jack, Louie'ye boyası böyle paske tuşa başladı. Onu uyudu, anası kütardı. Ananın nazarı da oradan yıllar ötüp girkendi. Deyip çüşüp geri yaptı. Bana şu türlü üçün o bizini öldüredi. Shunday qilib, Dev ustidan g'alaba qozongan Jack tarixda mashhur o'g'riga aylandi. Jack? Eshityapman. Aytganlaringizni hazm qilmoqchiman, lekin... Nima lekin? Ertaga ishonishimni istayapsizmi? Menga qara. Jack Robinson o'g'ri edi. U birovni mulkini o'zlashtirdi. Qotillik ham qildi. Bizni naslimiz la'natlangan. Bizni bor boyligimiz manbai o'sha bobomizni harom nafsi bilan bog'liq. Demak, aytganingizni bariga ishonishim kerak. Bu hali hammasi emas. Avvalambor men senga o'z talqinimni bayon etdim. U bor haqiqatni aytganmidi?
Hammasini mazdir. Nimalarnidir yashirib qo'ygandir. Nahotki tushunmasangiz, aytgan gaplaringizni birortasiga ham ishonmasligim mumkin-ku. Ishonasanmi, yo'qmi? Lekin faqat sen sirni tagiga yetib, la'natni olib tashlashing mumkin. Aks holda, o'zingni ham qarg'ish uradi. Nima qilishim kerak? Mana bu marjonni ol. Uni menga juda qadimda berishgan. Ola qol. Nima bu? Seni taqdiring. Taqdirim? Menga ishonsang, nima qilish kerakligini anglab yetasan. Faqat juda qattiq o'yga botma. Shunda ham vaqting juda kam qolgan. Kimsin? Qayerdansan? Bu yerga qanday kelib qolding? Senga o'xshab olamga tepadan nazar tashlash qiziq bo'lsa kerak. Til zaboning bo'lganda ko'p bir miriqib suhbat qurardik. Lekin afsus, endi boshqarmadagilarga nima deyman? Butun dunyogacha. Devlar bo'lmaydi-ku axir. Na, Jack Robinson, siz o'z ko'zlaringizga ishonmaysizmi? Odatdagidek eng zarur paytda tanding paydo bo'ladi. Haq ekansiz. Bu ustixon qoldiqlari bahaybat odam bolasiga tegishli. U meni do'stimidi? Do'stingiz? Andin. Bular 400 yillik suyaklar. Sizni dunyoingizda. Bizni dunyo? Ajoyib qochirim. Siz bu dunyodan emasmisiz? U yodanmisiz? Menga qarang, Andin. Sizga yordam bermoqchiman. Bilaman. Bilaman. Bilasiz. U menga bir narsa berdi. Kim u? Grafinyam? O'tiraymi? Bu narsa tavqalanatdan qutulishga yordam berishini aytdi. Yo'q, bu ham o'g'irlik mol. Bobongiz meni xalqimdan o'g'irlagan boshqa narsalar kabi. Demak, buni ham bobongiz o'g'irlagan deng? Oltin chiltorni ham, tilla tuxum qo'yadigan g'ozni ham. Shunday. Grafinya ularni qayerdaligini aytmadimi? Aytmadimi sizga? Nima? Hey, hey. Bu yerda nima bo'lyapti? Men 27-man. Mr. McKay'ni chaqiring. Bu yerda begonalar yuribdi. Meni sizni kuzatib xazinani topish uchun yuborishgandi. Topolmadim. Endi sizni olib ketishim kerak. Olib ketasiz. Qanday qilib? Yaqinlashmang. What
Ey xudo, uni qo'lda bomba bor-ku. Politsiya qani? Qurollangan harbiy bo'linma yuboring. Mr. Robinsonning hayoti xavf ostida. Hammamizni ham. Hammasi joyida, shoshmang. Hammasi joyida. Andin, men siz bilan ketaman. Tavakkal ketaveraman. Manarsalarni yerga qo'ying, qo'lingizni ko'taring tezroq. Tezroq qo'llaringizni ko'taring. Ko'taring deyapman sizga. Shoshmanglar, hech qanday xavf yo'q. Nimani kutyapsizlar? Ayolni to'xtatinglar, otinglar. Mr. Robinson yoting. Qayting. Mr. Robinson, tirikmisiz? Ha. Yaxshi. Endi shoshmasak ham bo'ladi. Seni tibbiy ko'rikdan o'tkazish. Hali ayol qana. Davolash lozim. Endi yo'q. Portlashdan keyin undan hech narsa qolmadi. Mr. Robinsonni gospitalga olib boring. Unga tinchlik kerak. Qoldagi hech kimni qo'ymang. Jack, men imkon topishim bilan boraman. Shov-shov ko'tarilmasin. Matbuot ham, xalq ham bilmasin. Andin, shuni bilib qo'yinglarki, bu narsa uch berib qolsa, hech kimni ayab o'tirmayman. Hech kimni. Mr. Robinson, o'zingiz qanday his qilyapsiz? Juda ham yaxshi. Hozircha bo'ling, hammasi joyida bo'ladi. Latigan, shilingan joylarini tuzatamiz. Har ehtimolga qarshi miyasini ham davolaymiz. Qayer ketib qoldi? Thank you.
Kino.tv eng yangi kinofilmlar olami. İlaçsız narsanı ozu yok, menge işarına ver. Jack ve Laurie Poyas hakkındaki tarihini bilesiz mi? Bu seni takdirim. Siz Jack Robinson'ların 15. avladısız. Sen otan avliyodaki odamı da. Bu tavkıl anakını fakat sen olup taşlaşın mümkün Jack. Kendi yok iken Jack diken Bahadır bu gereken. Matthew Modine Jack va Lovye poyasi filmida haqqoniy hikoyat. Rollarda Vanessa Redgrave, Mia Sara, Daryl Hannah, Джон Войч, Ричард Эттенборо ва бошқалар. Бастакор Руперт Грегсон Уильямс. Tasvirchi Jon Fenner.